bu afsonaviy Alhambra qasri. Alhambra islom me'morchiligining eng yorqin namunalaridan biri hisoblanadi. U zebu ziynatlar, nafis naqshlar bilan bezatilgan. Ammo u yerda yashash tarixchilarga ko'ra o'ta xavfli edi. U Granadadagi eng xavfli joy bo'lgan, chunki ota o'g'lini, aka ukasini taxt uchun kurashda muntazam ravishda o'ldirib borgan. Lekin mana bu mavzi Albaysinda yashash ancha xavfsizroq edi va bugungi hikoyamiz Albaysin haqida. Albaysin mening eng sevimli joylarimdan. U Granada shahri ichidagi o'zga bir dunyo. Uning tor ko'chalari, islomiy koshillari, shaldirab oqayotgan suvlari ovoziyu qumrining ququlashi menga O'zbekistonni eslatadi. Iberiya yarim orolida arablar 800 yil hukm surdi. Sultonlar saroyi bo'lmish Alhambra mudofaasi uchun bu mavzi o'ta muhim edi. Ishg'olchi qo'shinlar Albaysin ichra o'tishga majbur edilar. Tor jin ko'chalar labirintida tirband qolgan askarlarni esa aholi tomdan toshboron qilardi. Tilshunoslarga ko'ra mavzi nomi arabcha Albayazin, ya'ni lochin boquvchilar mahallasi degani. Lekin bugun unda musulmon va katolik boyvachchalardan tortib butun dunyodan yig'ilgan nochor hippilar yashaydi. Katolik qirollar Al-Andalusni qayta egallashi va 15-chi asr oxirida musulmonlarni surgun qilish ortidan Albaysinning ko'p qismi xarobalarga aylangandi. Unda asosan qashshoq aholi, ko'plab lo'lilar boshpana topgan. Ammo Albaysin 1994 yilda UNESCO Butunjahon merosi ro'yxatiga kiritildi. Ispaniya hukumati ushbu mavzening mamlakat tarixi uchun naqadar ahamiyatli ekani hamda turizm uchun salohiyati naqadar katta ekanini anglab yetdi. Bu shaharning zamonaviy qismidagi Coal del Carbon, ma'nosi ko'mirxona. 13-chi asrda tiklangan bu inshoot aslida karavonsaroy edi, lekin surgun ortidan u ko'mir omboriga aylangan. U savdogar sayyohlar turgan kulbalari, hovli o'rtasida otlarni sug'orish uchun qurilgan tosh hovuzchasi bilan Buxoro yo Xivadagi karvonsaroylardan kam farq qiladi. Granadaning aksar aholisi katolik nasroniylar. Undagi ko'plab cherkovlarning deyarli bari sobiq masjidlar ustiga qurilgan. Albaysin Ispaniya tarixida yana bir so'z konvivensiya bilan ham bog'liq. U totuvlikda birga yashash degan ma'noni berib, islom zamonida musulmonlar, yahudiylar va katoliklarning ahli yashab kelganini nazarda tutadi. Andalusda arab amirlarga, hatto yahudiy vazirlar xizmat qilardi. Albaysinning mana bu jome masjidi 15 yil avval barpo qilindi. Unda butun dunyodan kelgan musulmonlarni uchratasiz. Granadani arablar boshqargan davrida Albaysinda 30 ta masjid bor edi. Bugun albatta ularning soni kamaygan. Granadaning o'zida aholining 2% musulmon ekani aytiladi. Granada, I have to say, is pretty good, you know. Granada Ispaniyaning eng bag'rikeng shaharlaridan. Masjid qurilishidan bezovta bo'lgan odamlar endi bu normal holat ekanini anglashdi. Bizning darvozamiz hamisha ochiq. Muntazam tadbirlar va bayramlar o'tkazamiz. Maqsadimiz ispanlarga islom bu IŞİD yo Al-Qoida emasligi, balki progressiv bir din ekanini namoyish qilish. Albaysinda yashash g'aroyib bir tarixning bir qismi bo'lishini anglatadi. Lekin u qurilganda mashinalar yo'q edi. Bugunda hokimlik avtoqatnovni qattiq nazorat qiladi. Mavzuga kiradigan ikki yo'lda registratsion nomerni ilg'aydigan kameralar o'rnatilgan. Unga faqat mahalliy aholi mashinalari yoki taksilar kirishi mumkin. Mavzuning asosiy suv tarmog'i 8 asr avvalgi. Sierra Nevada tog'idan oqib keladigan suvni bu tepalikka olib chiqish katta mahorat talab qilgan. Hozirgacha arablar qazigan 28 quduq ham topildi va ba'zilari ishlab turibdi.
Mana bu haqiqiy Morisko uyi. Moriskolar majburan nasroniylikni qabul qilgan musulmonlar edi. Mudehar me'morchilik uslubi bu yerda bir vaqtlar yashagan arablarning naqshlari va uy tartibini saqlab qolgan. Kattaroq Morisko uylari hovlisida mevali daraxtlar ham bo'lsadi. U uylar Carmen uslubida yaratilgan bo'lib, arabcha karm, ya'ni uzumtok so'zidan olingan. Bugunda ko'p Morisko uylari va Carmenlar sayyohlar uchun mehmonxona va restoran bo'lib xizmat qilyapti. Tashqarida havo juda issiq, 35 gradus atrofida, shuning uchun choy ichish uchun, sal dam olish uchun mana bunday musulmonlarning choyxonasiga kirdim. Ko'rsangiz, xuddi bir Marokashdagi choyxonaga tushib qolgandek bo'lasiz. Aslida ham Granadadagi, Albaysindagi musulmonlarning aksari Marokashda. Marokashliklar 1985-yilgacha vizasiz Ispaniyaga kelish huquqiga ega edilar. Keyin ham Ispaniya Yevropa ittifoqiga qo'shilgach va ancha rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shilgach, Marokashdan yana muhojirlarning ikkinchi to'lqini kela boshladi 90-yillarda, ayniqsa yoshlar ko'p keldi va ular hozir mana shunday bizneslarni yuritishadi. Yaxshi tarafi shuki, ular mana tarix kitoblaridan ko'rib, qayta tiklab, qayta ta'mirlab mana shunday choyxonalarni yurgizishyapti. Va ajabmaski, Albaysinda tarixda ham xuddi mana shunday choyxonalar bo'lgan bo'lsa. Bu mavzi arab mustamlakasining bir qoldig'i bo'lsa-da, ispanlar uchun juda qadrli. Shahrisabz eski ko'chalarining surib tashlanishi bilan UNESCO ro'yxatidan o'chirish xavfi ostida qolgan. Urganchdan tortib Toshkentgacha eski mavzelar yo'q qilinayotgani men uchun ayanchli hol. Islohotlar og'ushidagi O'zbekiston hukumati tanlov qarshisida turibdi. Mohir qo'llar bilan madaniy merosimizni saqlab qolish yoki uni buldozerlar bilan surib tashlash. Mashhur maqbara yo qasri bo'lmasa-da, ajdodlarimiz turmush tarzidan hikoya qiluvchi bu kabi jin ko'chalar ham tarixiy merosimizdir.